Kirish. Tarix sahifalarini varaqlasak, shunday shaxslar borki, ularning hayoti afsonaga o'xshaydi. Ammo bu afsona emas, bu haqiqat. Bugun sizlar bilan shunday inson haqida gaplashamizki, u shahzoda bo'lib tug'ildi, qul bo'lib sotildi, lekin sulton bo'lib tarixga kirdi. Tasavvur qiling, bir bola ko'z o'ngida vatani vayron qilinmoqda, yaqinlari daryoga cho'ktirilyapti. O'zi esa kishanlangan holda qul bozorga olib ketilyapti. Hech kim bu boladan kelajakda buyuk sarkarda chiqadi deb o'ylamagan. Ammo aynan shu bola keyinchalik mo'g'ullarni ilk bor tormor etgan islom olamida halokat yoqasini qaytarib qolgan inson bo'lib yetishadi. U Xorazmshohlar sulolasining so'nggi vakillaridan biri. U tarixda mo'g'ullar g'olibi nomi bilan tanilgan sulton. U Sayfiddin Qutuz. Bugungi ma'ruzamizda biz siz bilan Qutuzning qullikdan sultonlikka olib borgan mashaqqatli yo'lini, Ayn Jaluddagi tarixiy g'alabani va nega ba'zan eng buyuk g'alabalar ham xiyonat bilan yakunlanishini birgalikda tahlil qilamiz. So'nggi Xorazmshoh, Misr sultoniga aylangan sobiq qulning hayoti. Hayotning baland-past yo'llari insonni taqdirining ehtimoliy burilish nuqtalariga tayyorlaydi. Qahramonimizning ham hayot yo'li turli o'nqir-cho'nqirliklarga to'la. U bir mamlakatning shahzodasi edi, lekin taqdir shahzodaning oyoq qo'liga kishan urib, qullikka mahkum etdi. Ammo qullikka mahkum etilgan shahzoda kun kelib buyuk, mohir sarkarda va Misr sultoni bo'lishi hech kimning xayoliga kelmagandi. Quyida Xorazmshohlarning so'nggi vakili, murg'ak ko'zlari bilan mo'g'ullar tomonidan ona vatanning vayron qilinishini ko'rgan, Mo'g'ullar g'olibi nomi bilan tarix zarvaraqlaridan joy olgan Sayfiddin Qutuz haqida hikoya qilamiz. Mo'g'ullarning islom olamiga bosqini. 11-asrning oxiri, 12-asrning boshlarida yer yuzida yangi kuch paydo bo'la boshladi. Bu kuch qora bulut misoli asta-sekin yer yuzini qoplab kelardi. Ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy jihatdan qoloq hisoblangan Mo'g'ul tatar qabilalari kuchli davlat barpo qilish uchun birlashib, dunyo hukmronligi uchun kurash boshladi. Bu kuchning boshida Chingizxon, asl ismi Temuchin ismli sarkarda bo'lib, Mo'g'ullar zabt etgan yerlar Yapon va Sariq dengizlaridan Irtish daryosigacha, Sibir yerlaridan Xitoygacha bo'lgan katta hududni o'z ichiga olgan edi. Mo'g'ullarning vahshiylarcha qilgan ishlari aqlga sig'mas darajada edi. Ular xalqni ommaviy tarzda qilishdan o'tkazib, ayollar va bolalarning qul qilardi. Hatto beshikdagi chaqaloq ham ulardan omon qolmagan. Islom tarixchisi Muvaffiq Abul-Latif o'zining Xabarut Tatar nomli kitobida mo'g'ullarni quyidagicha ta'riflagan. Ularning maqsadi mansab yoki boylikka erishish emas, aksincha odamlarni qirg'in qilib dunyoni vayron qilish bo'lgan. Sayfiddin Qutuz dunyoga kelgan davrda dunyo yangi o'zgarishlar ostonasida edi. U 13-asrning birinchi yarmida Xorazmshohlar hududida tug'ilgan, lekin ba'zi manbalarda hozirgi Turkiya hududida dunyoga kelgani ham aytiladi. Misrlik tarixchi Abul Abbos Ahmad al-Makriziyning yozishicha, Sayfiddin Qutuzning asl ismi Mahmud ibn Madud bo'lgan. Qutuz ismini uni asr olgan mo'g'ullar bergan. Shahzodaning qulga aylanishi. Sayfiddin Qutuzning onasi Jaloliddin Manguberdining opasi bo'lgan. Yosh Sayfiddin murg'ak ko'zlari bilan mo'g'ullar qanday qilib Xorazmshohlar davlatini talon-toroj qilganini ko'rdi. Bundan tashqari u o'z yaqinlarini cho'ktirishga majbur bo'lgan tog'asining ohu faryodiga guvoh bo'ldi. Suvga g'arq bo'layotgan yaqinlarining faryodini ko'rgan Qutuz vaqti kelib mo'g'ullardan qasos olishga qasam ichdi. Bu vaqtda yosh shahzoda necha yoshda bo'lganligi haqida aniq ma'lumotlar yo'q. Jaloliddin Hindiston tomonga chekinayotganida qo'qqisdan mo'g'ullar hujumiga uchraydi. Shunda mo'g'ullar ko'p insonlarni o'ldirib, bir qismini asir oladi. Bular orasida Jaloliddinning yosh jiyani Mahmud ibn Mandud ham bor edi. Mo'g'ullar unga Kutuz, qopag'on it degan nom berishdi. Qul qilingan Sayfiddin Qutuzni mo'g'ullar Damashqdagi qul bozoriga olib borishdi. O'sha vaqtda Misrda hokimiyatda bo'lgan Ayyubiylar qullarni sotib olib,
ularni tarbiyalab, qo'shin tuzishga va ma'lumotlarga ko'ra, o'sha vaqtda sultonning noibi ham mamluk qul bo'lgan. Damashqdagi qul bozorida Sayfiddin Qutuz ibn Zaym sotib oladi. U kishi mamluklardan bo'lib, Zaym yosh Sayfiddinga islom va harb ilmida saboq bera boshlaydi. Oradan vaqt o'tib, Qutuz Qohira shahriga ko'chib o'tadi. U Misr hukmdori Al-Muizza Izzuddin Oybekning xizmatiga kiradi. Vaqt o'tishi bilan Sayfiddin Qutuz Izzuddin Oybekning eng ishonchli sarkardalaridan biriga aylanadi. Misr hokimiyatining Qutuz qo'liga o'tishi 1254-yilda Bahriyalar amiri Oqtoy boshqa amirlar bilan til biriktirib Sulton Oybekka qarshi bosh ko'taradi. Ammo boshqa tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, Amir Oqtoyning mamluklar orasida nufuzi oshib ketgan. Sababi 1253-yilda Misrda yirik qo'zg'olonlar bo'lib, bu qo'zg'olonlarni Amir Oqtoy bostirgan. Oqtoyning obro'si oshib ketishidan qo'rqqan Sulton Oybek uni o'limga mahkum etadi. Oqtoyga yaqin bo'lgan Rukniddin Beybars, Misr sultoni Qalovun va boshqa mamluklar ham o'zlarini shunday taqdir kutayotganidan qo'rqib, Suriyaga qochib ketishadi. 1257-yilda Izzuddin Oybek fitnachilar qurboni bo'ldi. Sayfiddin Qutuz o'zining harbiy kuchidan foydalanib, Oybekning 15 yoshli o'g'li Al-Mansur Nuriddinni taxtga o'tkazadi. Shu orqali Qutuz hokimiyatini tom ma'noda qo'lga kiritdi. Qutuz Rukniddin Baybars va boshqa mamluk amirlariga maktub yozib, ulardan Misrga qaytib kelishini so'raydi. Shundan so'ng Baybars Misrga qaytib keldi. Qutuz Baybarsni Liviya cho'lidagi vohalarning amiri etib tayinlaydi. Mo'g'ullar o'rta asr dunyosidagi nasroniylar uchun ham, musulmonlarga ham yengilmasdek tuyular edi. Sababi hali hech bir kuch ularni to'xtata olmagandi. Shom shaharlaridan Qohiraga qochib kelgan musulmonlar Mo'g'ullarning vahshiyliklari haqida gapirib, barchani dahshatga solishar edi. Bu vaqtda Misrning yosh sultoni Al-Mansur Nuriddinning parvoyi falak bo'lib, o'z tengqurlari bilan o'yin o'ynashdan boshamasdi. Bundan tashqari, yosh sulton onasining gapidan tashqariga chiqmas edi. Bir kuni Sayfiddin Qutuz tengdoshlari bilan eshak ustiga chiqib o'ynayotgan yosh sultonni ko'rib, og'ir xursand shunday deydi: Misrning sultoni shumi? Chindan ham shaharlarni shunday mas'uliyatsiz o'spirin boshqarishi kulfatdan boshqa narsa emas. Davlatni men boshqarayotgan ekanman, uning taqdiri uchun xavotir olmasam ham bo'ladi. Men sultonning noibiman. Shu fursatdan boshlab sultonning o'yin qaroqligi meni chalg'itmaydi. Unga ta'lim va tanbeh beraverib charchadim. Bag'dodning qulashi. Bir kuni Sayfiddin Qutuzning huzuriga chopar kelib, unga yuborilgan ikkita maktub taqdim etadi. Qutuz birma-bir maktublarni o'qishga kirishadi. Birinchi xatni o'qib tugatmay uning yuzi o'zgarib, ko'zlaridan yosh oqa boshlaydi. Shunda vazir kirib, qayg'uga botib turgan sultondan: "Amirim, sizni nima tashvishga soldi?" deb so'raydi. Qutuz esa unga bilimlar o'chog'i bo'lgan Bag'dod Mo'g'ullar hukmdori Xulakuning poyiga qulabdi, deya javob beradi. Bu vaqtda tarix solnamolari 1258-yilni ko'rsatayotgan edi. 1258-yil 20-fevral kuni Xulaku boshchiligidagi Mo'g'ul qo'shini Bag'dodni ishg'ol qilib, musulmonlar xalifasi Mutassimni vahshiyona qatl qilishdi. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, Mo'g'ullar shaharda 40 kuni qatlam uyushtirib, 1 millionga yaqin musulmonlarning qonini to'kishgan va dovrug'i dunyoga yoyilgan Maktabatul Bag'dod nomli kutubxonaga o't qo'yishgan. Mo'g'ullar Shom diyorlarini qo'lga kiritgach, o'zlarining minglagan qo'shinlari bilan Arab yarim oroliga qarab yurish boshlaydilar. Qutuz Mo'g'ullar kun kelib Misrga ham bostirib kelishlarini bilardi. Dr. Ali Salabiy o'zining Al-Mag'lut Baynal val Inqisor nomli kitobida Mo'g'ullarni Misrga borishga turtki bo'lgan quyidagi faktlarni keltiradi. Birinchi, Mo'g'ullar kengaytirish siyosati bilan bir mamlakatni bosib olsa, albatta keyingisiga o'tar edilar. Demak, ularni Falastindan keyingi bosib olmoqchi bo'lgan yeri Misr bo'lgan. Ikkinchi, islom dunyosida Misrdan boshqa Mo'g'ullarning hujumini bartaraf qila oladigan musulmon davlat qolmagandi. Islom davlatlari qal'alari, shaharlari deyarli qulab, faqat Misr qolgan edi. Uchinchi, Misr muhim strategik joy bo'lgan, chunki u eski sivilizatsiyaning markazida joylashgan bo'lib, jahonning asosiy savdo yo'li edi. To'rtinchi,
Misr Shimoliy Afrikaga olib o'tuvchi darvoza hisoblangan. U vaqtda Mag'rib katta o'lka edi. Misr qulasa Mag'rib ham hujumlarga dosh berolmay parchalanishi turgan gap edi. 5. Misrda davlat boshqaruvi yaxshi bo'lib, ko'p muvaffaqiyatlarga erishgan islomiy harakatlar, dinda sobit turish hamda mo'g'ullar bosqinidan qochib kelgan olimlar bor edi. Ular birlashib mo'g'ullar bosib olgan shaharlarni qaytarib olishlaridan xavfsirashgan. Mo'g'ullarga qarshi mahoraba. Bunday nozik vaziyatda Sayfiddin Qutuz hokimiyatni to'liq qo'lga olishga kirishdi. U 1259-yilda ov qilish uchun poytaxtni tark etgan 15 yoshli sulton Al-Mansur Nuriddinni taxtdan ag'darib, o'zini sulton deb e'lon qildi. Lekin bu ishdan ayrim amirlar norozi bo'lishdi. Qutuz esa ularga qarab, "Bu ishni hokimiyatni egallash uchun qilmadim. Men bu ishni mo'g'ullarga qarshi kurashish uchun amalga oshirdim. Bu ish esa faqat kuchli hukmdorning qo'lida ostida amalga oshirish mumkin. Agar biz yurish qilib mo'g'ullarni yengsak, undan sizlar istagan odamingizni sulton qilib olishingizga rozi bo'laman", deydi. Shundan so'ng amirlar Sayfiddin Qutuzni sulton deb tan oladilar. Bir vaqtlar Misrga qul bo'lib kelgan Xorazmshohlar avlodi Qutuz endi butun Misrning sultoniga aylandi. Endi uning oldida bir vazifa turardi. U ham bo'lsa uni qul qilib sotib yuborgan mo'g'ullar bilan jang qilish edi. Sayfiddin Qutuz vaqtni boy bermay mo'g'ullar ustiga yurish qilish uchun hozirlik ko'ra boshlaydi. Shu payt mo'g'ullar xoni Xulokuda unga xat keladi. Maktubda shunday yozilgan edi: "Sizlar ilgari bizlarga qarshi chiqqan mamlakatlarning boshiga ne kunlar tushgani haqida fikrlanglar. Biz qanday qilib ulkan saltanatni barpo etganimiz va yer yuzini tartibsizliklardan qay tarzda tozalashimiz haqida bilasizlar. Biz ulkan hududlarni bosib oldik va ko'plab insonlarni o'ldirdik. Sizlar bizlarning dahshatimizdan qochib qutula olmaysizlar. Bizning otlarimiz tezkor, bizning kamonlarimiz chuqur, bizning qilichlarimz yashin urushi kabidir. Bizning yuraklarimiz qo'rqmas. Bizning askarlarimiz qum kabi ko'p. Qal'alar bizni to'xtata olmaydi. Qo'l bilan bizlarni yengishning iloji yo'q. Xudoyingizga qilgan iltijolaringiz sizlarni qutqara olmaydi. Bizni ko'z yoshlaringiz va ohu nonalaringiz ham to'xtata olmaydi. Faqatgina bizdan himoya so'raganlar va bizga tobe bo'lganlargina omon qoladilar. Urush olova shahringizni kul etmasdan javobingizni tezlashtiring." Qutuz javobini uzoq kuttirmadi. U mo'g'ul elchilarining boshlarini tanasidan judo qildirib, Qohira va Bab-Zuvayla shaharlari darvozalariga osib qo'ydirdi. Qutuz dushmanga birinchi bo'lib zarba berish uchun o'z qo'shini bilan Misrdan Falastin diyorlariga qarab yo'lga otlandi. Qutuz qo'shinining soni qancha bo'lganligi aniq emas. Ray Irvinning fikriga ko'ra, Qutuz qo'shini 100 ming askar atrofida bo'lgan. Biroq Qutuz askarlarining asosiy qismini tajribasiz jangchilar va turkman kavaleriyasi tashkil etardi. Yurishga tayyorgarlik. Amir Rukniddin Baybars o'zining tarafdorlari bilan Qutuzning safiga kelib qo'shildi. Shuningdek, Misr sultoni qo'shini safiga mo'g'ullar taqibidan Suriyaga, so'ng Misrga qochib kelgan Shahrazor kurdlar va Ayyubiylar sultoni Al-Mansur ham kelib qo'shilgan. Sayfiddin Qutuz Baybarsga o'z qo'shini bilan hozirgi G'azo hududiga yurish qilishni buyuradi. Sababi bu yerda mo'g'ullar egallab olgan kichik qal'a bor edi. Misr sultoni Qutuz Quddus qirolligi bilan bitim tuzishga muvaffaq bo'ladi. Sababi sulton o'z qo'shinini nasroniylar nazorati ostidagi Akra, Quddusdagi qal'a orqali muammosiz olib o'tishni reja qilgan edi. Bundan tashqari o'sha vaqtlar nasroniylar ham musulmonlar ham mo'g'ullarni umumiy dushman deb bilishgan. Qutuz qo'shini Akra shahrida 3 kun dam olib, zaxiralarni to'ldiradi. Ma'lumotlarga ko'ra, Xulakuga qarshi kurash uchun mamluklar sultoni Sayfiddin Qutuz va Berkaxon ittifoq tuzgan. Chunki Qutuz va Berkaxon Xorazmshohlar avlodidan hisoblangan. Ya'ni ikkisi ham sulton Jaloliddinning jiyani bo'lgan. Kelishuvga ko'ra Berkaxon shimoldan, Qutuz esa janubdan Xulakuga zarba berish kerak edi. Xulaku Berkaxon kelayotganini eshitib, Suriyada kichik bo'limni qoldirib, Eron tomonga chekinadi. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, bu vaqtda Mo'g'ullarning 4-buyuk xoqoni Munki vafot etadi. Xulaku hokimiyat vorisligi masalalarini hal qilish uchun Suriyadan katta qo'shin qoldirib, ortiga qaytib ketadi.
1260-yilning sentyabr oyida mo'g'ullar Lordan daryosidan kechib o'tishdi. Bu yerda ularni Sayfiddin Qutuz kutib turgan edi. Ikki qo'shin Ayn Jalut kengligida to'qnashdi. Mamluklar misrliklar jang bo'layotgan hududni yaxshi bilishar edi. Qutuz bu ustunlikdan foydalanishga qaror qiladi va qo'shinning katta qismini toqqa yashiradi. U mo'g'ullarni tog' hududiga olib borib, pistirmadan hujum qilishni rejalashtiradi. Mo'g'ullarni pistirma tomon Beybars boshchiligidagi oz sonli qo'shin olib borishini zarur edi. Jangdan oldin Sayfiddin Qutuz ustozi Iziddin Abdusalomga agar bu jangda mag'lub bo'lsa, Baytulloh, ya'ni Ka'ba xartatda qolishini, payg'ambar Muhammad alayhissalomning qabrlariga katta xavf paydo bo'lishini aytib ko'zlariga yosh oladi. Shunda Iziddin Abdusalom sulton Sayfiddin Qutuzga 3 ta ishni bajarishni aytadi. Birinchisi, barcha jangchilar ro'zador bo'lishi. Ikkinchisi, barcha askarlar taqvoda bo'lishi. Uchinchisi, jangga kirayotganda baland ovozda takbir aytishdir. Erta tongda har ikki tomondan nog'oralar chalinib urush boshlandi. Sayfiddin Qutuz askarlarni ruhlantirib, bugun o'zimizni, farzandlarimizni, yerlarimizni himoya qilish uchun emas, islom uchun jang qilamiz. Ey musulmon jangchilari, yutqazsangiz islom qo'ldan ketadi. Ey qudratli jangchilar, agar yutqazsangiz, ortingizda yotgan payg'ambarimiz himoyasiz qoladi. Islomni topshirib qo'ysak, ertaga Rasulullohga nima deb javob beramiz? Ey islom askarlari, islomni himoya qiling dedi. Bu so'zlarni eshitgan Qutuz qo'shini shunday takbir aytdiki, butun Ayn Jalut vodiysi larzaga keldi. Rukniddin Beybars o'ylagan rejani amalga oshirish uchun mo'g'ul qo'shinini hujumga o'tishga va o'zini ta'qib qilishlariga qo'yib berishi kerak edi. Mo'g'ullar misrliklar o'ylab qo'ygan reja asosida harakat qildi. Jang maydonida minglab insonlar jon talvasasida baqirar, qon daryo misoli oqayotgan edi. Mo'g'ul qo'shin navbatdagi shiddatli hujum uyushtirgan vaqtda Beybars va uning odamlari vaziyatdan mohirona foydalanib chekina boshladi. Shu paytda mo'g'ullarning hujumi Qutuz qo'shinining chap qanotini tarqatib yubordi. Shunda Sayfiddin Qutuz dubulg'asini yechib, "Ey islom, yo Alloh, qo'ling Qutuzga mo'g'ullarni mag'lub etishga yordam ber" deb jangga kirdi. Bundan ruhlangan musulmonlar mo'g'ullarga bor kuchlar bilan hujumga o'tishdi. Bir necha soat o'tishi bilan Qutuz qo'shini dushmanning asosiy kuchini yakson qildi. Mo'g'ullar ortga chekina boshladi, lekin bu hali to'liq g'alaba degani emasdi. Qutuz dushmanni Bayt Shengacha ta'qib qilib kelganida dushman avvalgidan ham kuchliroq hujum qiladi. Mo'g'ullarning harbiy taktikasi shunday edi, ya'ni o'zlarini chekinayotgandek ko'rsatib, pistirmada turgan qo'shimcha kuch bilan dushmanga qayta hujum qilishgan. Biroq bu taktika ushbu jangda samara bermadi. Qutuz qo'shini mo'g'ullarni ikkinchi bor mag'lub etdi. Bu jang mo'g'ullarning islom olamiga bostirib kirishini boshlaganidan beri birinchi katta mag'lubiyati bo'ldi va qaysidir ma'noda mo'g'ullarning g'alabali yurishlari yakun yasadi. Fitna qurboni bo'lgan sulton. Dushmani yer tishlatgan Qutuz otdan tushib yerni o'pib, g'alaba shukronasiga 2 rakat namoz o'qidi. Muzaffar Sayfiddin Qutuz Ayn Jaluddagi g'alabasidan so'ng Misrga darhol qaytmadi. U mo'g'ullarni ta'qib qilib, Shom diyorlaridan butunlay quvib chiqaradi. Uzoq yillardan beri musulmonlar qalbini egallab kelgan qo'rquv mahv etilgach, uni bir oddiy afsona ekanligi ayon bo'ldi. Baybars mo'g'ullarni ta'qib etib, Suriya hududidagi Halab qal'asini egallashni istadi, ammo bunga sulton Sayfiddin Qutuz izn bermaydi. Natijada Baybars va Qutuz o'rtasidagi munosabatga dast ketdi. Sayfiddin Qutuzning buyukligi Ayn Jaluddagi mo'g'ullarni mag'lub etganidan emas, balki islom ummatini mag'lubiyat botqog'idan olib chiqib g'alaba sari yetaklaganida edi. Afsuski, musulmonlar ichidagi o'zaro nizo tufayli Qutuz Misrga yetib bora olmadi. Sulton Misrga qaytayotganda G'azo yaqinida qarorgoh qurdi. Amir Baybars bir xulosa o'rnida shuni aytish kerakki, Sayfiddin Qutuzning hayoti bizga bitta haqiqatni o'rgatadi. Buyuklik nasabdan emas, sinovga bo'lgan munosabatda namoyon bo'ladi. U shahzoda bo'lib tug'ildi, qulga aylantirildi, ammo taqdirini tan olmadi. Qullikdan sultonlikka, mag'lubiyatdan g'alabaga olib chiqqan narsa uning iymoni, qat'iyati va mas'uliyati hissi edi. Ayn Jalut jangi shunchaki bir harbiy g'alaba emas, bu jang musulmonlar qalbidan
Mo'g'ullar yengilmas degan qo'rquvni sug'urib tashladi. Bu jang islom olamining qayta tiklanishiga yo'l ochdi. Agar o'sha kuni Qutuz bo'lmaganida, ehtimol tarix bugun biz bilgan shaklda yozilmagan bo'lardi. Ammo tarixning achchiq haqiqatlaridan biri shuki, tashqi dushmandan ko'ra ichki fitna ko'proq xavfli bo'ladi. Mo'g'ullarni yenggan sulton o'z birodarlarining xiyonati qurboni bo'ldi. Qutuz qilich bilan emas, fitna bilan yiqitildi. Shunga qaramay, Safidnon Qutuz nomi tarixda mangulikka muhrlandi. Chunki u taxt uchun emas, ummat uchun kurashdi. U hokimiyatni emas, mas'uliyatni tanladi. U g'alabani o'zi uchun emas, islom sharafi uchun qozondi. Bugun ham Qutuz bizga shuni eslatadi. Agar niyat sof bo'lsa, qul ham sulton bo'la oladi. Agar birlik bo'lmasa, sulton ham qurbon bo'ladi. Ma'ruzachi Qobilov Javohir. E'tiboringiz uchun rahmat.